Mana bu Qozog'istonda yuribmiz, Xarvisga ketyapmiz. Қыздың артында келе жатқан жігіттер, байқаңдар, алда подъемда да машинка жұмыс жасап жатыр. Болды. Xargisga kelyapmiz, Qozog'istonni sho'pirlari. Братан, руль істемей келіп жатыр ғой мыналар, иә. O, mana buni qaranglar, oldi burilib ketyapti mana. Жігіттер, мына жерде қазір кішкене жүрсеңдер, алда біреу тұр, и подъемға көтерілгеннен кейін тағы біреу тұр, до конца шыққаннан кейін. Bo'ysunmayapti. Рахмет, жігіттер, ақ жол. Ruli bo'ysunmayapti, o'ziga to'xtab qoldi. Мына байғұс баллоны ұрмай кетіп бара жатыр ғой. Шығып бара жатыр ғой. Orqada nima ham yo'q ekanda, yordamchi, помощник, a? Qara, bir o'zi ketayotgan ekan. Distansiyani ushlaylar, ey, orqadagi водитель lar, distansiyani ushlaylar. Опасный груз, distansiyani ushlaylar. Mana bu gap yo'q, ey, tanidim ham qozoq cho'pir akalar. Братан, meni qayerdan tanidingiz siz? Man de tanib qoldim. Maltreddaman. Gap yo'q, gap yo'q, от души, братан. Қытайға ма? Nima dedilar? Xitoyga. Да, Xargosga, Xitoyga.